Io, ripeto, tour in round. Shun jopa kamera betulo khuy nim selani youtube ingelmas ya sogan chida sonu versin shu ta bir klima xizligi olin yana blaska dimitri turin round tuga do zoro beto kontrakt hakema gozin ya to me yurudi kim qabul qildi deb bu axlatni yurdim uch round sonya trek bilan o'tib kelasan na turga texnik shu zolimda to'rta tuzin nimadam san karlisan shu palet qashni chempion bo'lgan ikkita folada uni ham sababcha taypan paxana tuksi bitrek sovchirmagan eshitib to'r tarqatgan bola mahallaga u fantom batlga xato man beto Se sale na cosa non ne catana manda tan bechel betol di urgata cha fatto e tu sono mi che mas colle san youtube chim le gis po da sta del che mas che mare biz pulle fare ster che che ne na scole Oli jano chalot na khole ge tushkan san ogash man raqibim mi chimchilelar tushmas mi digan san asbobiga osil olsam tushmas man oli jano bligim sabab qovurimdan tushdim mas mi Oli jano chalot na khole ge tushkan san ogash man raqibim mi chimchilelar tushmas mi digan san asbobiga osil olsam tushmas man oli jano bligim sabab qovurimdan tushdim mas mi Fakt barcha yuqori mana daraja tanogin garchi barcha albom ishin qani barcha san o'tarchi jarchi uchanasan qarchim panchim padacham yanchar laychi itvachi panacha lemsi desan cho'rt o'zingdan kep chiqib ye o'rinman diding ketasan tilingni yeb chiqib jigarlaring o'lmasin seni ketsin ob chiqib zerikali foyinni uloqtira chiqqanda ey bugun ketlaringni qonatib o'qiyman manga qarshi armiyangan bola bo'la olmas qiymat mana chumbari xuddi stulimdagi qiyma bugun ezg'ilayman sani har tomonlama qiyna bitta bitta emas lo bitta bitni eplovo Ketgan soqqolingga bitta bitta shapalon Umid qilmagan priz yukida bo'lib final Qaypa yo'q belingga tapishga tekkan kamar Sizga sini so'rsin borib teng emas bu tapishga Latta chana latta la kere oyo archishga Nishon bugun sen ekansan shalkasan o'q ochishga Paxta qo'ygan kumirina chaqiraman vrachga Degal yozgan thank you uchun san Texas Osmondan to'qib olasan agar Har bitta gapi uchun fax keltirsam sam mutti yoqasan Esa u piano Simbani amakisini ismi nima edi? Skarmi? Da, o'zini akasini yitaradi-ya. E'tibor berma, hamma skarlar o'z shunaqa ko't bo'ladi. Erkaman deydi pasportida, lekin woman nega bitsani quvlaydi doim kutchuday. Nikiga AK qo'yishga ham tayyor otashik skarga plus berish uchun. Prostaya, maksimalniy shu raund turimda ham ushlas trek topshirmagan teri bu turinchi raund tushdi MC debyutant narreyi o'rtib kusana daje mutak fast flow kuchiraman manga gaping chunarsiz bugun sizdan qotaman to'g'ri chunarsiz nima qila olasan qo'lingdan kelganini ko'rsat maksimalniy manga ikki oldini eslatdi tandan o'lchotini kimligini etchort asbobim patrondan boshqa rangga hechot navichot o'tmindi metal old trash look chok darajamu monitda har chokar necha marta ta'kidlayasigan so'ng uch xil ekan malda hentai sani youtube hech kimligini spotlash maqsadim hech kimligini xalq biladi ta'kid Dora man khuyna MC Si orga mana korib nechta si Dora mi fa sulia si Dora ma si fa sul si Bitch, taratin khadini latan Shapati tashat maskatana Hamadan kuchirilgan janar Ozini gupikle yotipta mahtana Ey, kamina do ozgachi jargon Tan birer general san beti damkon Ya, kamina tukuz uchi da megom Ya, soma kriminal man beti drakon Bugun kuzilgi olama kere matos Hama chikish yuli sanu chuende koz Pekal kemen sida kamina matros Bolo uzini os, yul qoldi os Utaman bittalab talim bera polo dana